Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugungi mana shu video orqali siz o'zingizga juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Hozir men shu Telegramdan qanaqa qilib xohlagan muzikangizni topishingizni o'rgataman. Buning uchun hozir Telegramga kirish kerak, hamda Telegramga kirganingizdan keyin qanaqadir o'z nomi bor programmani o'shani hozir ko'rsataman. Shunday ekan, bu programma orqali, bu bot orqali siz xohlagan qo'shig'ingizni topishingiz mumkin. Mana bu yerda bot bor, VKM bot degan, buni hozir ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana shu yerga bossangiz, mana VKM pastki chiziqcha bot deb yozsangiz chiqadi. Keyin misol uchun bunga xohlagan qo'shig'ingizni yozishingiz mumkin. Hozir uncha nom esim kelmadi, o'shaning uchun top 10 talik deb yozib ko'rsatib beraman. Hozir top eng mashhur 10 ta qo'shiqlar chiqadi endi. Top 10 talik. Keyin bu yerda qo'shiq chiqdi. Keyin hozir Ulug'bek Rahmatullayev deb yozib ko'ramiz. Ana qo'shiqlari ham chiqadi. Qisqa qilib aytganda, siz bu botdan xohlagan ovozsiz qo'shiqlarni yoki sevgan qo'shiqchingizning qo'shiqlari hamma narsani topishingiz mumkin. Mana bu yerda ko'rdingiz, bu keyingi nagot qissa keyingi qo'shiqlari ham chiqib keladi, hamma qo'shiqlar chiqib keldi. Alloh rahmatullayev. Shunaqa, bugungi qisqacha videoni shu haqda edi.